Assalomu alaykum qadrli obunachilar. Bugun avtomobilimizda Nexus'ga, bu Nexus'ning yabichni, ya'ni foydaga mo'ljallangan va bu mashina polnitsiyo darabotni, ya'ni motor qismi, tormoz sistemasi, havo kesish aerodinamikasi ulushni, ya'ni o'zgartirilgan. Do'stlar, bugun obzorimizda yana Jahon akamni taklif qilganman. Jahon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Jahon aka. Bugungi obzorimiz noodatiy holatda bo'ladimi deyman aka? Albatta, aka. Nima dedingiz? Albatta. Xullas, bu mashina bo'yicha motor qismida 1.8 atmosferik motor bor. Xo'p, 4-2 pavuk qo'yilgan. Tormozlar tizimi to'liq epikadan qilingan. Orqasida DS3'i ikkita V-klipi bor. Bu obmanka emas. Ana ko'rsatishingiz mumkin. Voy voy ey. O'rtoqlar ko'ryapsizlar, kimnichki qayerda turibdi? Tovushini vobshe. Asushini va dahshat. Olovlar chiqyapti ko'rayotganingizda. Yetadi o'sha. Dahshat, zo'r. Mashina pony full komplektatsiyada tayyorlangan, tuning qilingan. Full komplektatsiya. Chotki. Mashina rangi zavoddan boshqa rang bo'lgan. Bu mashinamiz polnitsiy matovi rangda bo'yalgan, sifatli. Xo'p, mashinaning ichki tarafi, ya'ni ichki interyerini ko'rsatib o'tamiz. Aytganimdek, mashina polnitsiy poygaga mo'ljallangan va bu mashinada masalan salon qismi oddiyroq, maksimal darajada oddiyroq bo'ladi va juda ham ko'p kerak emas jihozlarni olib tashlaydi, sababi u ishni yuk bo'ladi. Xo'p, Jahon aka, bu bo'yicha siz mana yaxshiroq bilasiz. Bu mashina bo'yicha o'zingiz bir informatsiya bersangiz. Bu mashina pony jog'iriga ko'rayotganingizdek, ham komfort, ham tuning qilingan. Buni motor dvigateli kuchaytirilgan. O'zi 1.6 aytganingizdek, 1.6 atmosferik Nexus'nikini 1.8 abiyomda qilib ko'tarilgan. Bunda ancha peredelkalar bo'lgan. Ko'rgan bo'lsangiz, diskalari pony pulslik. Bu udarga juda qattiq dosh beradigan diskalardan. Old optikasi juda ham noodatiy tarzda ishlangan va zo'r. Buni bitta motor qismini ham bitta ko'ramiz ham javob aka. Ko'ramiz. Hamcha ham. Bitta motor qismini bitta ko'ramiz mana. Nulovoy filtr qo'yilgan, ko'rayotganingizdek. Pavuk 4-2 pony mashina chiroyli holatda yig'ilgan. Zo'r, dahshat. Qoyil. Endi mashinani bir yurishini ham bitta ko'rib olamiz. Nima dedingiz? Bo'ldi. Faqatgina obunachilarga farani oldini ko'rsatdik. Orqasini ham bir ko'rsatsak, sababi orqa faraga ham juda katta mehr berilgan va bu kabi men fara ko'rmaganman, to'g'risi. Bu adashmasam BMW X5 M'da, X6 M'da, adashmasam 2017-larda chiqqan o'sha BMW-larda shunaqa LED-li perforatsiyali faralari bordi, ha. Bu mashinamizni masalan hozir farasi ham kak M-ichli variantda qilingan ekan. Chiroyli holatda qilingan. I matoy rang bilan bu fara juda ham zo'r turibdi. Dahshat. Lekin menga to'g'risi bu mashinaning V-klip sistemasi yoqdi va ovozini qarang. Juda ham приятный, juda ham zo'r. Приятный, такой басовый, yumshoq basdan chiqadi. Zo'r. Qani unda mashinani dragda ko'rsatamiz. Qani? Assalomu alaykum, Afzalim kanalining obunachilari. Bugun Piskentda Drujuski zayaz bo'ladi. Nexus 3 va Nexus 2 azim aka xarakteristikasini Nexus 3 Opel motor 1.8 abyomda. Nexus 1 1.8 full. Nexus 3 standart 1.8 Opel motorda. 402 metrga ko'ramiz, qachon chetroq.